Qayerdan topaman bunaqalarni, akalar, gerakillarini, mashalloh. Jupiga so'raganlar bormi? Jupiga bitta aka ketdik. O'ng qarang. Voh! Voy, turuvdi qarang. Mana fon sizga. Hadi obunachilar, ikkinchi qoringa toza qonli shved olaman degan akalarimizga bormidi arzon shvediyadan? Mana ular qarang. Voy, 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 qaysi birini olgingiz keladi? Mana qarang. Go'zallik dunyoni qutqaradi deydi. Bugun boru videoni o'ta qattig'i bo'ladi. Dastlabki butun O'zbekiston bo'ylab. Mashalloh, akalar. Boshqachalar, ha, bugun ha, boshqachalar, ha. Qarashlarini qarang. Ot kelishini qarang. Yayraydigan kadr bo'lyapti. Ekan lekin qarang. Tursa kerilishni qarang, kerilish. Turuvdi qarang, turuvdi. Voy, buni xotirjamligiga ne? Voy, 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 voy. Kabobchi Jalol deydi-yu, mana qarang akalar. Voy, mashalloh. Mashalloh deb yozib ketgan ukalarimiz xonadonda eng kamida shunaqasidan 30-30 ta terilib tursin akalar. Ko'rganda borib давления lar joyiga kelib ketsin. Mana shu joyga bitta mana nomerini ko'rib qo'ying, mana qarang. 50 50. Voy, joning sog' bo'lgur, joning sog' bo'lgur akalar. Go'zallari xudo xolasa bugun juma kunga borib erta tongda xudo xolasa jumalik bo'lib ketdi bag'i. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli Tilla Oz kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube chor ishqibozlari. Kabobchi Jalol ishqibozlari degan joyga Shvedda originallaridan so'ragan ukalarimizga bormidi shunaqalarni olaman deganlar. Haqiqiy oq quloq, oq tumshuq, oq yelin. Topinglarchi, kimni uyiga keldik? Arzon Shvediya xonadondamiz akalar. Farg'ona viloyati Quva tumanida bir donadan lakni bosib kommentariyada o'zib qo'ygizaverasiz. Endi sifati demayman, sifati hammaga yoqadi-yu, narx-navosi bo'ybasti ma'lumot tushsa, bemalol atrof chetga solishtirib savdoni qilaverasiz, xonadonlarga chiroq qilib yetkazib beriladi. Mashina aytdingizmi, 99% egizchiga. Egizchi, Tillo aka, egizchi. Otangizga qo'yadi. 30-yanvardamiz. Yanvarda yondirib yubordingiz, Fedya. Yondirib yubordim. Yondirib kul qilib yuboradi deydi Tillo aka. Man nima dedim sizga? Bundan ham zo'rlarni chiqaraman devdimmi? Ketdi. Tillo aka. Qarang, shu o'zingizni kanalingizda Tillo aka, kecha o'zingizga ham ko'rsatdim. Mana videoda ko'rsatib o'tib ketaman. Bitta shved mol bergan edim. Bir juma bilan tabriklab qo'ying. Juma ayyomi barchaga barakatli kelsin Tillo aka. Juma Xudo ayyomi xohlasa. bilan. Kim yaxshi niyat qilgan bo'lsa, niyatiga yetaversin Tillo aka. Xudo xohlasa Tillo aka shvedni go'zallari. To'rovini bitta olaman deydigan odam ekanda o'zi ham, ha. Tillo aka qarang, to'rovini bitta olaman deydigan odamga tokli separator bor-u. 400 ming, 500 ming emas Tillo aka. Kamida 3,5-4 millionlik separator 300 dollar bo'ladi. adashmasam. 300 dollar bo'ladi. Ashuni ichida ketadi. Молодец. To'rovini bitta joyga yozib. Bitta olib kelib rahmat qo'yganmiz Tillo ko'rsatib aka. qo'ying. Arzon Shvediyaning rahmatini. Mana Tillo akam ko'rsatib qarang. Hozir mana. 21 millionga bergan ekan akalar, bir yil oldin mana shu sigirni. Hozir endi taxmin qilib ko'rasizlar. Bolasini 28 ga bermadim dedimi? Ha. Mana qarang. Ana baraka. Bitta moldan bir yilda bir 30 million baraka. Hozir o'zlaring Mana ko'rasizlar. Tillo aka. Mana mana sigir. Mana mana sigir. Ena bola. 21 millionga berilgan ekan, adashmasam bir yil oldin. Videosi qani endi videosi? Videosi ham bor. Videosini ko'rsating. Ungacha men bularni ko'rsatib turay. Mana qarang, ko'rsanib turishlarini akalar. Mashalloh. Havas qilgan kukalarimiz xonadonda Mana Tillo bo'laversin. aka, ana Mana mol. aka. Mana. Yana tug'ibdi. Yana tug'ibdi. Buqa tug'ibdi yana. Buddin, Mana eshiting. ishlar yaxshimi? Chachama. Bo'lyaptimi ishlar? Mana o'tganlar bergan molingiz mana 1 soat bo'ldi. Hozir 35 million bor emas moli? Ha? Qarang, bu bolani qarang. Bermaydi ya. Bu novoz qarangmi? Siz bergan, tug'dirib bergan bo'lasiz. Bu novoz qarang. 28 hisoblashingiz ham 40 million bir yilda bitta moldan foyda. Bo'ldi aka. 40 million bitta moldan bir yilda foyda. Foyda Ashnaqadan 10 ta bo'lganda 400 million bo'larmi? Bo'lardi Tillo aka. Hali T212 lar yuribdi hozir. Ashnaqada yurardi. Alloh rozi Tillo bo'lsin. aka, xudo xohlasa obunachingizga, vohali obunachingizga beradiganlar shu. Trendda hali qo'ng'iroq taqilgan 52 qo'yuvdi-ku. O'tib berdik. O'shani, o'shani Tillo aka. Haqiqiy boru o'xshaydigan, o'shanga o'xshaydigan opasinimi shuni olib kelib qo'ydi Tillo aka. Qo'ng'iroq ichida chiqadi hozir mana davraga mana. Qo'ng'iroq va jarangdor deb. Chiqadi. Arzon shvediya, shved shvediya yo'q qolibdi o'zi ham qarang. Tillo aka, xudo xolasa boru. Mana eng qiziq joyini aytaymi? Zayn akangiz bilan bitta joyga bordik. Bitta shved talashdik. Bizdan oldin urib ketgan ekan. O'zimiz shu quvonli obunachimiz. Zayn akangiz aytdi, "Farin aka, sizga shvedmi yog'dirib yuboraman" dedi. Shvedni zo'rlarini olib kelib beraman aka dedi. Shu shvedga nima qilmay, shvedga havas qilib to'ldirib tashlayman aka dedi. Shved deydigan qilib yuboraman aka dedi. Bitta hammasini tishini oching aka. Ketdi mana. 50-50 dan boshlang. Maza qilaylik. Mana Tillo aka. O nomerni ham qarang, avtoritet. Mana Tillo aka. Avtoritet. Tishni qarang. Voy молодец. Ketdi sразу ikkinchisi. Archa qulog'idan so'ragan. Men qarang, oq quloq tumshoq elindi. Jonivor. Qani aka? Uni qarang. Yo bismillah. Ketdi uchinchisini. Ochavering uchinchisini. Mana Tillo aka. Bu tishni qarang. Mana Tillo aka tishini qarang. Opa, ketdi to'rtinchisi aka. To'rtinchisini oching. Qo'ng'iroqdi. Hammasi qirg'izistonlar. Tishini qarang, buni tishini Tillo aka. Jonivor. Jonivor. Tillo aka to'rtta yeliniga borki hammasiga javob. To'rili yelini to'ri oyog'iga bachadan chiqmasligi 100% kafolati bor Tillo aka. Xudo xolasa Tillo aka. Bu mollar bitta uchinchi qoringa bor xolos Tillo aka. Mana qolgan uchtasi ikkinchi qoringa. Ya malaz. Necha kundan qolgan? Tillo aka hammasi kunlik qolgan. Hammasi kunlik. Hammasi kunlik qolgan. Mo'm bilan narigi boshida ikkovi bor-ku. Birma ketin tug'adi. Bular уже keyin ana qara. Oyi kirgan bularga mana u jonivorni qarang mana. Uni qarang. Idishni ham yorib yuborar ekan. So'skalarini qarang buni, so'skalarini. Qarang, mani qo'lim mana, ey. Mani qo'lim mana, Fedyan qo'li emas. Tepmayapti. Nimaga? Tilloga kecha 46 million qo'ydik-ku hali shu tapalaq. Sheriklari ikkovi. Mana shu ikkovi sheriklari mana. Dastlabki? Dastlabki Tilloga o'ylanish emas, butun O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Ay jonivor deydi-yu, qayerdan topaman bunaqalarni, ey akalar, gerakillarini, mashalloh. Jupiga so'raganlar bormi? Jupiga bitta aka ketdik. Yurgizaveramiz. Ash tomonga yurgizib beringlar. Joning sog' bo'lsin. Mana, Mana uni qarang, ey. mana. Chokillari har yon har yon tovlanib oqadi ya deydi-yu aka. Tillo aka, joning sog' bo'lgur, joning sog' havas qilgan bo'lgur. odamlar bor, lakni bosib, kommentariyani bang'illatib yuborsin Tillo aka. Hozir narxini aytaman, o'zingiz ham inshaalloh to'p olasiz bor-u. Tillo aka, bu jonivorni qarang. Zayn akangiz aytganda, Farin aka shvedlar yog'dirib yuboraman degani bekorga bas edi ekan mana. Udar ekan lekin. Turuvini qarang. Jonivor. Mana. Udar ekan lekin qarang. Mana. Buqa. Qarang. Mov qarang. Mana jonivor. Iye. U qarang. Tillo aka, xudo xolasa bitta zo'r fermadan olib keldik. Suti bor-u. Birinchi qornida 18 ta 19 ta bergan ekan. Jonivorni qarang. Ha, jonivor. Ketdi ikkinchisini ko'rsaylik. Mana qarang. Ya bu ham Fmi, ey? Ha. F. Faqat F yu. Voy joning sog' bo'lgur. Mol qarang. Voy mashalloh, voy mashalloh turuvdi qarang. Joning sog' bo'lgur. Bitta juplab beraylik ikkovini. Bitta juplab yetalab beraylik ikkovini. Hay jonivor. Nog'osti bunaqa qilsa semirtirib olmayapti-yu. Ya mashalloh, havas qildim lekin ikkoviga. Juplangda akasi yoniga. Ketdik. Juplab yurgizib beraylik ikkovini. Fotima Zuhra qilib olsak ham bo'laverar ekan, mana qarang. Jupiga so'raganlar bormidi shunaqa shvet olaman deganlar. Ay joning sog' bo'lgin. Mana qarang. Timo bilan Pumba bo'ldi, ey. Aka qani, shoxlarni uruyini qarang. Ha, qarang. Ixtiroda bu ham Allohning berganida. Tuyalarni ham oling Tillo aka, stakan tuya. Qarang. Mana jonivor. Mana qarang, qarashlaring deydi-yu, mana qarang, qarashni qarang. Hay joning sog' bo'lgin. Udarlar. Yurgizaveringlar shu tomonga. Hay joning sog'. Farin aka, jup aytamiz, donaga aytamiz. Xolasa donalab, xolasa juplab Tillo aka. Lekin pashta ikkovi ham bir xil ekan, e? Bir xil. Mana qarang, yurishdi ham qarang, yurishdi. Mana sizga. Aka qarang, videoni oxirida hamma molni bitta qilib, bitta yurgizib beramiz, a? Bitta yurgizib beramiz. To'rovini bitta. Hozir Tillo aka obunachilaringiz bor-u, hozir buni ko'ryapti. Hozir go'zallarini ko'rsa bor-u, lak bosmaydigan obunachilaringizdan lak bosib yuboradi Tillo aka. Farhan aka nechi pul jupiga aka? Qani bismillah. Donalab aytaylik hozir jupiga desangiz. Bo'pti, mana shu qo'lingizdagini ayting, pumbani ayting. Timoni keyin aytamiz. Tillo aka 44 million. 44 million. 44 million. Bor baraka. Zayn akam qo'ldagini. U ham 44. Yana bitta. Tillo aka qarang. 43 milliondan ketdi. Vodiy bo'ylab biz, o'sha dunyo bo'ylab ketdi. O'zbekiston bo'ylab. Voy, Turkiyadan telefon qilsa ham jo'natib beramiz. Alabi qiladi ammo, men obunachi. Jo'natib beramiz Tillo aka, ketdi. 43 dan bo'ldimi? 86 million bo'ladi Tillo aka. 85 million ketdi jupiga. Ey, Tillo aka, unadim men. Aka, Farhan aka bir marta so'radi. 85 mi? Unadim men Tillo aka. 1 million o'tib bera olmaysizmi jup olganga? Tillo aka 1 million jupiga so'radi. Uka, 85 million dedingizmi? Yana telefon qilsa bor, yana tushib beraman Tillo aka. Bor baraka yana Tillo aka. Aziz obunachilar, mana qarang. Bu tomonda pumbasi. Faxriddin pumba nechi pul deb telefon qilaverasizlar. Bu tomondagisiga Faxriddin Timosi nechi pul deysiz. Mana qarang. Haqiqiy Timo bilan pumba ekan. Voy, yomon beg'ivor bo'ladi-da bu shiyetlar. Dostonuz laglar bosib qo'ying, Dostonuz. Biratan bo'ladi, yaxshi bola. Mana qarang. Tillo aka, hozir qarang. Eng qiziq 42 million 500 mingdan deyapsiz, to'g'rimi? 42 million 500 mingdan bo'lyapti Tillo aka. Tug'dirsa o'zim foyda berib, bor Tillo aka. 5 milliondan foyda berib olaveraman Tillo aka. Gap gap Tillo aka. Joning sog' bo'lsin. Egasi bermaydi sizga. Tug'dirib olgan odam 5 million bermaydi. 5 millionga tug'dirib olgan odam. Tillo aka, mana shunaqa mollarni sigirini topish yomon qiyin bo'lib ketdi. Ha, bozorda ham o'zi xaridori mingta turibdi-da bular. Mana qarang. Timo pumbalarni. Aka, molvoz odam olsin, maza qilsin aka. Yayrasin. Voy, mana bu molni olsa bor Tillo aka. Bu miyasi bor bunaqalar chiqib ketadi, g'uborlari bor mana usini. Mashalloh, akalar. Boshqachalar ha, bugun ha, boshqachalar ha. Qarashlarini qarang. Aka, Joning sog' bo'gur, joning sog' bo'gur. Kirishga bo'ldi, ha? Kirishga bo'ldi Tillo aka. Kirish kerak, kirishga bo'lgandan keyin. Mana qarang. Mana shoqini o'zi bor, shoqini o'zi. Bir jahon bo'lyapti. Bu nima deyapti aka bu? Farhan aka. Bu haliginga o'xshadimi Tillo aka? 52ligiga o'xshamadimi? Narxi o'xshamasin ammo. Narxi yengilroq. Bomba. Bomba. Bular sigirosi 55 lik bo'lib ketadi aka. O'xsharkanmi Tillo aka? Go'zal ekan ammo ikkovi ham bor. Bitta yurgizdirib bering aka. Mana qarang. Dona dona. Dona dona qarashlaringga mahliyo bo'ldim. Birinchisi, mana qarang, yuruvdi qarang, yuruvdi. Hay joning sog' bo'gur, joning sog' bo'gur. Qarashdi qarang, qarashdi. O'ng qarang. Voh! Voy, turuvdi qarang, mana fon sizga. Voy joning sog' bo'gur. O'ynashlar maza qilsin. Dedi aka. Voy. Nima deyapti aka bular? Ha, mollarmi? Haqiqiy miya dam oldiradigan Tillo. To'nni qarang, to'nga ham bitta. To'nga ham bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Boqqanga rahmat deb ketish esdan chiqmasin akalar. Boqqanga rahmat deb ketish esdan chiqmasin. Mana qarang. Ha, joning sog' bo'l. Kadr yo'q, kadr yo'q deysiz mana kadr Tillo aka. Kadr yo'q deysiz mana. Otni qarang kelishini, otni. Otni kelishini qarang. Aka, obunachilar, ey. Yayraydigan kadr bo'lyapti. Shoxni qarang, shoxni. Hay janim. Sizniki nima ham unaqa kelmayapti? Ha bu. Voh, mana sizga. Mana turuv sizga mana. Qulog'ini qarang. Bunga qarang. Qulog'ini Ey qarang. Tillo aka, yuvvoshligini ayting, yuvvoshligi mana. Mana. Mana yuvvoshligi. Mana yuvvoshligi Tillo aka, mana. Mana yuvvoshligi. Mana bag'idan ham yuvvoshligi mana. Mana vatanda sizsiz. Mana qarang. 100 da. Mana. Mana shunday qilib turib kiyib olasiz aka. Boshqacha turadi, bunday qilib tursa, kerilishni qarang, kerilishni. Turuvdi qarang, turuvdi. Voy, buni xotirjamligiga nechi. Voy, mashalloh. O'zi jub-jub bo'pti-da, saralanibdi-da. Aka bu chaqqonligiga o'xshamasin. Ha, o'ta yuvosh. Mana yuvoshligi. Mana yuvoshligi. Ay mashalloh. Biz tomonga bir qarab qo'ying. Farniki Voy-ku. ishqibozchilikka olaman deyilgan ekanda. Ha, shunaqasi. Olgin zo'rini olgin. Nima gapirmayapsiz? Olgin zo'rini olgin gapirmayapsiz. Tillo aka bir maqtain dedim. Bu meni gapirtiryapti xolos, o'zi Bu qarang, gapirmayapti. Tillo aka buni qarang. Biladida shvedni Yo'q. yaxshi ko'rishini. Eng qiziq. Biladida bunaqa shvedlar yaxshi ko'rishini. Mana qarang. Obunachilar ham yaxshi ko'radi buni. Ya obunachilar sevadi. Tinmay aytadi-yu, tinmay shved chiqaring, shved chiqaring. Mana qarang. Voy mashalloh. Farn aka nechi pul aka? Pulimi? Biroz sotmaydigan bo'ldi rahmat aka. Men Yo, Tillo aka sotamiz, obunachilaringizni beramiz. Gap gap dedik Tillo aka, mana qarang. Jonivor. nechi pul qo'lingizdagi? Qo'limdagimi? Qo'limdagi 50 million. 50 million. 50 million. Zayn akamdagichi Zayn akangizdagimi? 44 million. 44 million. 50 million 44 million. 94 million bo'ladi shunda. Nechi puldan o'tib berasiz donalabga? Donalabkanmi? Ikkoviga 1 milliondan Buni kelib moli ketsa. narxini tushirib yuboraymi shu safar? Mana shunaqa qilib, aka. Ushlab turganman. Ha? 45 million. He? Qalay bo'ldi? 5 million chopib Sherigingiz yubordi. gapini olasizmi? Olaman gapini. Olasizmi gapini? Olaman gapini. Javobmi? Javobku. 5 million chopib yubordi aytgan narxingizdan. Tillo aka. Bo'laveradimi? Olaverasizmi Ketaveradi Tillo gapini? aka. Gapini olaman Tillo aka. 5 million chopib yubordi aytgan Voy, narxingizdan. olaman gapini Tillo aka. Gap gap ketdi o'sha mana. Mani gapimchi Siz olasizmi? ham olmaysizmi? gapingizni olaman. 1 million chopamiz endi olalasizmi? 44 bo'ladi. 907 ha? To'rtta molni ichida bitta mol foyda qilmay qo'yaveradi. Gap yo'q. Bor baraka Tillo aka. Mard bo'lish kerak emas, Mard faqat bo'lish mard kerak bo'lish Tillo aka, kerak. qarang. Uni qarang. Sigir 50 ga yo'q. Bugun ha? Finalda Fedya. Bugun nima u qizarib g'ashish Yo'q, kelyapti. yo'q, nima qilish Tillo aka, men mana shu molni Xudo xohlasa borib yana ham tushib beraman. Siz bir dedingizmi? Yana o'tib beraman Tillo aka. 44 kam bu. 44 kam bor, yana o'tib beraman. Nargiz-chi? To'xtang siz endi tushiring buni. O'zinikini tushiramiz. Buni narxini tushiring endi buni narxini, bu qo'ling. Yana ham hijolatda 44 aka. Yomon ekan a. Bundan ham bir biron nima ayting jon aka. 44 dedimmi? 43 dedingiz buni. Yo'q, 44 dedim. Ha, bir o'tib beraman Bo'ldi, bir dedingiz. o'tdim. 43. 43. 43 ga 44. 87. 87. Narigilar nechi pul bo'ldi? 85 bo'ldimi? 87 mi? 86 millionga butun O'zbekiston bo'ylab ketdi Tillo aka mana. 86 ga. Ketdi Tillo aka. 85 86. Ha. Tug'dirsa 90 millionga qaytaveradi. Qarang, Tillo aka, Haligi to'xtab turing, to'xtab turing. Endi mana bitta gapiring. Gapiring. HP yo'q-da. To'rov 170 millionga nima deysiz? Xayri bor. Manga qarang, siz nimaga sherikka qarasiz? Manga qarang. Man o'tib olib Molga qarayapman. Molni qarang. 170 ga ketaveramiz xo'jayin deyapti-da, qarang, turishni qarang. Haqiqiy bor. Shunday turadi. Qulog'i qarang. o'zini sevdiradigan ekan bor. Ha, vahshiy zo'r. Shu orqasida odam qotsa bo'ldi, bu qarang. Qochsa bo'ldi. Mana shu yoqqa qaraydi. Aka 170 million. 170 to'rov bitta joyga. Ketdi. Gap yo'q, xayri bor. Xayri bor, haligi aytayotgan bori aylantiradigan tokli separator ichida ketdi. Bor baraka Tillo aka. Ana xolos pishdi Tillo aka, sovuqda obunachilar nima qiladi? Tillo o'zi kuzatib, issiq uyda yotsa bunaqa shirindan shakar mollar olib borib beramizmi? Mana bunaqa konditsionerda issiqda Issiq uyda o'tirasizda. yotaversa, Shunaqasi boraveradi sizga. bozordan ham topolmaydi bunaqasi. Joning sog' bo'lgi. Mana sizlarga. Ketdik to'rovini bitta ko'rsataylik.